Telefonumu Telegram'a bir işte video rolik taşıttı. Karakeş şunga nima munosabat bildirasiz deb mendan fikir soruyordu. Açıp karasam, bilmiyorum o qanaqa joy. Belki banisadır, belki bir güzellik salonudur. Xullas ayollarni avrat a'zosiga tegishli ish bo'lyapti o'sha yerda. Nimadir qilyapti bir ikkita. O'zbek ayollari shu ishni qilyapti-da. O'sha avratni, ayol kishini avratini inson suyib yeydigan bir ne'matni nomi bilan nomlanyapti. Ko'rdinglarmi shuni, eshitdinglarmi? Somsa deb aytayapti. Shu ayol kishini avratini mana shunday qilib o'yin qilib butun dunyoga o'zini iflos g'oyasini, o'zini iflos dunyo qarashini butun dunyoga o'zbekni nomidan tarqatishga nima haqqi bor? Birorta bir o'risni kanalida bunaqa narsa yo'q, bunaqa iflosligi yo'q. Birorta bir g'ayridin yahudi yo nasoroni millati bunaqa iflosligini reklama qilayotgani yo'q. Aynan imomi Buxoriyni, imomi Termiziy tek zotlarni avlodlaridan chiqqan mana shu xudo urgan ayollar shuni butun dunyoga o'zini iflosligini ko'rsatyapti. Nima endi bu o'zi iflos bo'lsa boshqa bu yerda qancha iffatlik onalarimiz, qanaqa sharmi hayolik ayollarimiz bor Xudodan qo'rqadigan. Mana shuni nomi bilan butun hamma o'zbekni ayoli nima bu degan nomiga ega bo'lyapti. Shuni ko'rsatyapti-ku butun. Ya'ni qo'rq, basharasini bekitayotgani ham yo'q bu, bemalol qilyapti. A bu nimaga bu? Bu buzuqchilik kimga kerak? Abduhakim Qorakam erta bilan to'yda zo'r gaplarni gapirdilar, umrlari uzoq bo'lsin ustozimiz. Vodiyda bir hokim o'zicha haligi ro'molga qarshi gapirib, hukm chiqarib, ro'mollarga yechish haqida bir nimalar qilib. Yana u majlisda bo'lgan bir xudo urgan noyib imom, masjidda turgan, din xodimi, shariat xodimi, Qur'ondan gapiradigan, hadisdan gapiradigan inson, uni vakil qilib qo'ygan mana shu yerga, dinni xalqqa yetkazasan deb. Darrov 3-4 ta imomlarni yig'ib, shu ishda bizga tashabbus ko'rsataylik, bizga ibrat bo'laylik, men xotin-qizlarimga ro'molimni yechtiraman, sizlar ham yechtiringlar, ayollarimiz soniga qo'shilsin deb. Din turgan, mehrobda imom turgan inson mana shu ishni qilsa, endi nima deysiz bu narsalarga? Unga qandoq chidashlik mumkin? Nima deb munosabat bildirasiz? O'tirgan o'rni uchun iymonini sotayapti. Oxiratini sotayapti. U ishdan bo'shamasa bo'ldi, o'sha yerda o'tirsa bo'ldi. U yag'in nima bo'lsa bo'lar oxirati. Ko'rasizmi qanaqa insonlar turibdi? Dunyo yer yuzlarida qanaqa yaxshi imomlar bor, taqvodor insonlar bor, o'zini ishini puxta bilib, o'zini sohasida sadoqat bilan xalqimizga dini diyonatga xizmat qiladi.